Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Havo sovuq, qor pag'alab yog'moqda. Ko'pchilik yumushini tezroq bitirish istagida issiqqina uyiga shoshmoqda. Yoshi 80 dan oshib qolgan bu onaxon esa negadir hech qayoqqa shoshmaydi. Qo'llarini xuddi yosh boladek kuk-kuklab isitmoqchi bo'ladi. Qishning ayoz kunlarida markaziy dehqon bozorining eshigi tagida qand shirinliklar, saqich va shu kabi mayda-chuyda narsalarni sotib o'tirgan onaga rahmim keldi. Yonidan o'tib ketarkanman, qandaydir kuch orqamga qaytishga majbur qildi. Assalomu alaykum ona, sovqotib qotib qolibsiz, dedim. Ha, dedi. Uyingizga ketmaysizmi? Kasal bo'lib qolasiz, dedim. Uyim bundan sovuq. Gaz yo'qmi? Yoki qishloqdan kelasizmi? Yo'q. Dedi mayus tortib. Ona o'ylanib qoldi. Qizim, uyim bundan sovuq. Ko'chada badanim sovuq qotsa, uyda yuragim sovuq qotadi. Ushib qoladi. Ikki o'g'lim bor. Yolg'iz boshim bilan katta qildim. Uylab joyladim. Mustaqil yashaymiz deyishdi. Ketishdi. Ketishgani ham mayli. Meni tashlab qo'yishdi. Uyda yo'l poylay beraman. Baribir kelishmaydi. Eshikka termulaman, ko'chaga qarayman, zerikaman, siqilaman. Men bolalarimni faqat yedirib ichirishni bilibman. Boqib katta qilishni tarbiya deb o'ylabman. Onani og'ir xayollardan chalg'itish uchun shirinliklardan xarid qilgan bo'ldim. Pul uzatganda sovuq qotgan qo'llarini kaftlarim orasiga oldim. Muzdek qo'llarga bir soniya bo'lsa-da iliqlik bergim keldi. Onaxonning ko'zlaridan yosh sizilib chiqdi. Balki shu onda mening qo'llarim o'rnida o'g'illarining baquvvat, issiq qo'llari bo'lishini qanchalar istagandir. Yuring ona desa-yu, uylariga, nabiralari bag'riga ketish orzusi yanada kuydirgandir ona sho'rlikni. Yuragim achishdi. Ko'zlarim jiqqa yosh, onaning ko'zlariga qaray olmadim. Bo'g'zimga nimadir tiqildi. Ketdim. Endi onani uzoqdan kuzatardim. Sovuqda, tirikchilik dardidan ko'ra onani yolg'izlik, bolalariga mushtoqlik, ichkish, ularning mehriga tashnalik azobi ezardi. Qaddi egilgan, yuzlari sovuqdan kökirayotgan ona o'z xayollari og'ushida mahzun o'tirar, hamma o'zi bilan o'zi ovora. Xuddi farzandlari kabi onaning sovuq qotishi bilan ishi yo'q. Qor pag'alab yog'moqda. Onaga rahmim keldi. Ketyapman-u, ko'zim o'ngidan uning beozor, o'ychan, sovuqqa da parvo qilmay bozor eshigida o'tirgan qiyofasi ketmaydi. Qalbimda turfa o'y savollar. Kechalari shirin uyqusidan kechib, uyqusizlikdan ko'zlari achishib, bolasini bag'riga bosgan, yegan ichganini mehriga qo'shib, unga oq sut bergan yuzlab, kerak bo'lsa minglab kechalar to'yib uxlamagan, mijja qoqmagan, tunni bedorlikda go'dagiga termulib o'tkazgan, uyqu bermasa ham, yig'lab qaynasa ham, shuhliklari bilan charchatib, tinchlik bermasa ham, bolam deb jonidan ortiq suygan, yoshini, chiroyini, kuchini, aqlini, nurini, umrini berib, og'risa og'rigan, yig'lasa yig'lab, kulsa kulgan, yig'lash va zorlanishdan boshqani bilmaydigan, butun jismi joni bilan o'ziga, onaga muhtoj go'dakni odam qatoriga qo'shib, endi o'zi sovuqdan ko'karib bozor eshigida o'tirsa, ona keksayib, kelbatli o'g'illari bo'la turib, begonaning issiq taftlariga talpinsa, bozor eshigida mahzun o'tirsa, onaxondan olgan shirinliklarim bilan uyda intiq bo'lib meni kutayotgan, bag'rimga talpingan jujuqlarim oldiga oshiqdim. Ona izorning keyingi hayoti qanday kechdi, hozir ham hayotmikan, degan o'ylar meni tinch qo'ymaydi. Qancha farzandlar ona mehriga zor, qanday notavon ikki o'g'il onasini qilishgandi xor.